Mamlakatimizda yoshlarga bo'lgan e'tibor kundan kunga oshib bormoqda. Ularning ta'lim olishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun turli xil to'garaklar, bayram tadbirlari va musobaqalar tashkil qilinib kelinmoqda. 50-qal'a tumani maktabgacha ta'limi bo'limiga qarashli 21-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bu borada anchagina ishlar amalga oshirilmoqda. Bog'chada mamlakatimizda ilgari surilgan 5 muhim tashabbus bo'yicha to'garaklar faoliyati muntazam ravishda yo'lga qo'yilgan va ushbu to'garaklarga bolajon ularning deyarli barchasi jalb qilingan bo'lib kelajak egalari hisoblanmish bugunimiz erkalarga puxta ta'lim tarbiya berilmoqda. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari tomonidan tarbiyalanuvchilarning milliy hunarmandchilik buyumlariga hamda milliyligimizga bo'lgan qiziqishlarini oshirish maqsadida ko'rgazmali tadbir tashkil qilindi. Ko'rgazmada bolajonlarni qiziqtiruvchi turli xil narsa buyumlar va milliy taomlar o'rin oldi. Shuningdek, ushbu ajoyib ko'rgazmalar davomida bog'chaning san'atga, musiqa qiziqishi baland bo'lgan yoshlari ishtirokida bayram tadbiri o'tkazildi. Ushbu bayram tadbirini maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasi ochib berdi va o'z so'zida mamlakatimiz prezidentining yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish maqsadida ushbu 5 muhim tashabbusni ilgari surganliklari yoshlarimizga qaratilgan yana bir katta e'tiborligi haqida alohida to'xtalib o'tdilar. Shundan keyin bolajonlar o'zlarining bir-biridan ajoyib chiqishlari bilan barchaning kayfiyatini yuqori darajaga ko'tarishdi. Ularning vatanni va yoshlikni madh etuvchi kuy-qo'shiqlari, ayniqsa mashhur bo'lgan taronalarga ijro qilingan raqslar bolajonlarimizning iste'dodlari qanchalik yuqori ekanligidan dalolat beradi albatta. Barchada unutilmas taassurotlar qoldirgan ishtirokchilar va bayramni tashkil qilishda o'zining katta hissasini qo'shgan yoshlarga ta'lim tarbiya berib kelayotgan tarbiyachilarni bayram so'ngida munosib rag'batlantirishgani ta'lim muassasasini yanada ilhomlantirib, bundan ham faol bo'lishlarga chorlaydi degan umiddamiz albatta.